Vatandaşlar, bugün bana 11 dekabr davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz chiqib ketadi. Mana Uztrans kompaniyaning avtobuslari. Mana avtobus. Xo'p. Bu avtobusimiz kechki payt soat 7 ga birinchi reysga chiqib ketadi. Ikkinchi reysga ham 8:30 ga chiqib ketadigan avtobusimiz bor. Mana bugungi sana 11 dekabr. Stoyankaga turibdi avtobuslarimiz, ravno 6 ga kirib boradi, vokzaldan odam olib chiqib ketadi. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, ko'rasizlar. Telefon raqamlarimiz 8965 212 98 84. Mana ism mana o'zimda ham ko'rib, WhatsApp orqali gaplashib bilet bron qilsalaringiz bo'ladi. Shu kecha kunduz biletlarimiz narxi 8000 rubl. Uzoq yaqindan keladigan akukalar Belgorod, Sankt-Peterburg, Vladimirsk oblasti. Üç tomondan keladigan akukalar, agar uspet qila olmasangiz, WhatsApp orqali pasport telefon nomer taylab berasizlar, bilet bron qo'yamiz.